بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله عز وجل أشبه سيد الأيام كنو برشامزي بركة غيام بسن أطانا بلان معاملق لشيك فقه دب نمنا رضيان درسمزد بجن üçüncüsü أطانا doim ikrom, hurmat, e'tiborga loyiq insonlar. Qarib qolganda ko'proq e'tiborga haqli bo'ladi. Ular qarib qolganlarida ko'proq e'tibor va ziyoda ehson qilishlik lozim bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi. Astaydu billah. Wa qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishingizni hamda ota-onalaringizga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Imma yablug'anna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Agar ularning birovi yoki har ikkisi sening qo'l ostingda keksalik yoshiga yetsalar, ularga qarab uff tortma. Wala tanharhuma. Ularni jerkima. Va qul lahumu qawlan karima. Va ularga doimo yaxshi so'zni ayt. Alloh subhanahu va taolo butun borliqni yaratuvchisi bo'lgan Xoliq azza va jalla ota-ona bilan farzand qanday muomala qilish kerakligini tafsilotlar bilan tushuntirib beryapti. Demak, bu mayda masala emas. Oyatni davomini o'qiymiz. Astaydu billah va xfiz lahumo janahaz zulli minar rahma va qur robbirhamhuma kama robbayani sog'ira. Endi nima deb duo qilishga amr etyapti? Ular uchun mehribonlik bilan xorlik qanotini past tut, xokisor bo'l va duo qil. Nima deb duo qil? Parvardigorim, meni ular go'daklik chog'imda tarbiyalab o'stirganlaridek, sen ham ularga rahm shafqat qilgin. Mana shunday deb duo qilgin. Biz yoshligimizda qanchalar mehrga, qanchalar shafqatga, qanchalar inoyatga, marhamatga muhtoj edik. Ular berishni tushunasan. Jinni qilib qo'ymadi. Belizi sindirib qo'ymadi, ko'r qilib qo'ymadi. Aqli raso, jismonan bir yetti yuqilib tarbiya qilib qo'ydimi? Ota-ona bilasizmi qancha qaradi sizga? Endi sizga qanday muruvvat qilgan bo'lsa, shunday bir muruvvatni qaytaring. Va Robbimizning bu buyrug'i, hali xolasa muomala qilamiz, xolamasa degan gap ketmaydi. Imom Buxoriyning Adabul Mufradida keltiriladigan bu hadis, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni minbarga ko'tarilayotib, "Amin, amin." Amin dedilar. Bu hadisni Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Shunda sahobalar ya Rasululloh nimaga uch marta amin dedingiz deyishdi. Qala Nabi sallallohu alayhi vasallama inna Jibril alayhi salam atani faqol man adraka shahra ramadona falam yughfar lahu fadakhala an-nara fa ab'adahu Allahu qul amin faqultu amin. Men oldimga Jabroil keldi. Menga Ramazon oyi kelsa-yu, Ramazonga guvoh bo'lsa-yu, gunohlari kechirilmasdan do'zaxga kirgan kishini Alloh uzoq qilsin. Amin deng dedi. Men amin dedim dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ramazon keldi, gunohlardan tozalanib, o'zini jannatga qilib olmagan odam xor bo'lsin. Amin deng deb Jibril alayhisalom aytganida Rasululloh amin dedilar. Duo keldi. وَمَنْ أَدْرَكَ أَبَوَيْهِ اَوْ أَحَدَهُمَا Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptılar. Cebrail şunday dedi yana. İkinci aminin sebebi. Kim ota onasını ikkalasiga yoki bittasiga yetsa ve ularga yaxshilik qilmasa şunday holda ölse do'zaxga kirsin. Allah onu uzoq qilsin. Amin deyin dedi. Men amin dedim dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dua ketdi. Ota-onasini ikkalasi yoki bittasi tirik turganda ularni duosini olib, ularni roziligini olib qolmabdimi? Bu farzand voy qolmadi. Uchinchisida va man zukirta indahu falam yusolli alayka. Ey Rasululloh, siz kimni oldida zikr qilinsiz? Sizga salovat aytmasa xor bo'lsin. Allohni uzoq qilsin. Amin deng dedi. Rasululloh amin dedilar sallallohu alayhi vasallam. Mana shu hadisni o'zi ham qanchalar ota-onaga yaxshilik qilishlik muhim amal ekanligini
Va qarang. Roza har yili keladi. Modomiki tirik ekansiz har yili keladi. Namoz bir kunda 5 mahal, o'lguningizcha har kuni o'qiysiz. Ammo ota-ona doim yoningizda bo'lmaydi. U boshga qo'ygan qush deb aytdiga pirratib uchib ketishligi mumkin. G'animat bilishligimiz kerak bo'ladi. Avvalgi darslarimizda mana o'qidik, g'orga qamalib qolgan 3 ta odam qissasini. Shunda toshni jildirishligini Allohdan so'rab, bu uchala kishi qilgan solih amallarni o'tayib qo'yishdi. Shundan bittasi nima dedi? Qarib qolgan ota-onam bor edi, uni xizmatida falon-falon qilgan edim, Parvardigor o'zingni roziligi uchun qilgan bo'lsam, toshni jildirib ber dedi. Tosh bir muncha jildi. Yusuf alayhissalom qissasiga murojaat qilsak, akalari Binyaminni ham Yusuf alayhissalom olib qolaman deb turgan paytida qarib qolgan otasini o'rtaga qo'yib, hurmatini o'rtaga qo'yib so'rashdi. Qolu ya ayyuhal aziz inna lahu aban shayxon kabira fakhuz ahadana makana inna naraka minal muhsinin. Yusuf alayhissalomni akalari vazir bo'lib turganda tanishmagan edi. Endi Binyaminni hila bilan Yusuf alayhissalom olib qolaman degan paytida akalari qasam ichib kelishgan edi otasi Yoqub alayhissalomga. Ukamizni hargiz bermaymiz, qoldirmaymiz deb. So'ng ular dedilar: "Ey ulug' zot, uning bir keksa otasi bor. Sen uning o'rniga bizlardan birimizni olgin. Zotan bizlar sening chiroyli amal qiluvchi zot ekanligingni ko'rmoqdamiz." Sahih Muslimdan keltiriladi Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم راغب انف ثم راغب انف ثم راغب انف burni yerga ish qalsin, burni yerga ish qalsin, burni yerga ish qalsin. Kimni yo Rasululloh deb so'rashdilar. Rasululloh aytdilar: "Man adroka abawayhi indal kibar ahaduhuma aw kilayhima falam yudkhilil janna." Qaragan paytida otasini, onasini, ikkalasini yoki bittasini topsa-yu ular uni jannatga kirinmagan bo'lsa, burni yerga ish qalsin. Ya'ni ularga yaxshi muomala qilib, duosini olib jannatga kirmabdimi? Xor bo'lsin. Voy, qancha-qancha farzandlar yuribdi bu narsadan g'ofil bo'lib. Safarlarda yuribdi yillab, bir tiyin, ikki tiyin qila olmasdan. Nimaga desa, uydagi chola kampir undan rozi emas. U aytmaydi sendan rozi emasmiz deb, faqat dili og'rib qolgan. Shuni o'zi yetadi. U 110 yil yursa ham bu yerda 1-2 olmaydi. Onaning haqqini ulug'ligiga dalolat qiladigan so'z. Imom Buxoriyning Adabul Mufraddan keltiriladi, Said ibn Abi Burda yo'lidan. U otasidan aytadi: Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu Ka'bani tavof qilar ekan, bir kishiga ko'zi tushdi. Hali kishi yamanlik edi. Ka'bani tavof qilar ekan, onasini hopishlab ko'tarib olgan edi. Ibn Umarga qarab turib, "Onamni haqqini ado qildimmi endi?" dedi. Onamni haqqini ado qildimmi deganida Ibn Umar aytdi: "Yo'q" dedi. "Faqat tug'ayotgandagi bitta to'lg'oq mashaqqatiningina haqqini ado qilding" dedi. Ha, u yerda emizishi bor, tug'ishi bor, boqib katta qilishi bor. Onani haqqi qanchalar ulug'ligini mana shundan bilsak bo'ladi. Imma yablug'onna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Qaraganida ikkalasi bo'lsa yoki bittasi bo'lsa yoningda. Imom Qurtubi mana shu oyatni tafsirida aytadi: ota-ona doim hurmat e'tiboriga haqli bo'lgan zot, ammo qarib qolgan paytda ko'proq muhtoj bo'ladi mana shunday hurmat e'tiboriga. Mana shunday paytda farzand ko'proq xizmatini qilib qolishni kerak bo'ladi. Yosh bola qanchalar ota-onasiga muhtoj bo'ladi, rioyasiga. Qari ota-ona ham farzandni rioyasiga shunchalar muhtoj bo'ladi. Endi bir farzand ota-onasiga doim xizmatda turgan bo'lishi mumkin. Insonda tabiatida malollanishlik bor. Doim turaversa malollanadi. Asabi taranglashib turib, ota-onasiga qattiq gapirib qo'yishi, jirkib qo'yishi mumkin. Ha, hozir boraman da chaqiraverasizmi deyishi mumkin. Ota-onaga azor berishini eng yengil ko'rinishi uf deyish. Agar uf deyishdan ko'ra yengilroq bir azor bo'lganida Alloh taolo uni ham zikr qilgan bo'lar edi. Deysizmi? Bu kattalar biladi, bolangiz uf desa, acha tushib ketadi-da ko'ynib. Odam bo'lib qoldi-da endi. Qul bo'lib qoldi-da. Otasi yaqinroq yotadigan bo'lib qoladi.
Qarang, Alloh azza va jalla Qur'onda fala taqul lahum uffin. Ularga uf tortma deb aytdi. Qarang, uf nima ekan? Uf. Abu Rajo al-Utoridi aytadi, uf diqqat. Yashirin xunuk so'kinishlik. Uf dedingizmi? So'kdingiz. Xunuk so'kdingiz, faqat yashirib so'kdingiz. Yana qaytarib aytaman. Fala taqul lahuma uffin. Ularga qarab uf tortma. Uf nima? Abu Rajo al-Utoridi, uf xunuk maxfiy so'kinishlikdir. Yana Imom Qurtubi wala tanharhuma. Ularga ularni jerkima, ularni so'zini qaytarma. Nahr degani qo'pollik, jerkishlik. Ularga doim yaxshi so'zni ayt. Eng muloyim, eng yumshoq so'zdir. Eng muloyim so'z qaysi ota-onaga murojaat qilinganda? Eng muloyim so'z bu otajon deyish, onajon deyishlik. Ibn Battoh aytadi, Sayyid ibn Musayyabga dedim. Men birrul validayn haqida Qur'onda nima deyilgan bo'lsa tushundim, faqat va qullahuma qawlan karima ning ma'nosini tushunmadim. Sayyid ibn Musayyab aytdi, ularga muloyim so'zni so'zlar degan so'zni tafsir qilib, xatoga yo'l qo'ygan qul o'zini badjahl qattiq qo'l zolim hojasini oldida qanday so'zni gapiradi? Shunday muomala qilishing ularga muloyim so'zlashing dedi. Qul ayb ish qilib qo'ydi, gunoh ish qilib qo'ydi, xo'jayin qattiq qo'l zolim badjahl odam. Uni oldida qanday gapiradi? Shunaqa gapiradi. وَخْفِذْ لَهُمَا جَنَاهَ الظُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ Ular uchun mehribonlik bilan xorlik qanotini past tut. Xoksor bo'l. Qarang, mana ular uchun mehribonlik bilan xorlik qanotini past tut. Xoksor bo'l. Nima degani bu? Imom Buxoriy Adabul Mufratda keltiradi, Urvat ibn Zubayrdan. Ular uchun mehribonlik bilan xorlik qanotini past tut, xoksor bo'l degani, ya'ni ota-onang yaxshi ko'rgan narsasidan ularni man qilma. Ota-onamiz nimani yaxshi ko'radi? Yonida suhbatlashib o'tirishimizni. Ko'p narsani talab qilmaydi bizdan. Ota-onamiz nimani yaxshi ko'radi? Uyini salqin bo'lganini salqin qilasiz. Otangiz betob, uyni issiq qilib o'tirish kerak, issiq qilasiz. Onangiz qo'y og'atni yaxshi ko'rmaydi, suyuq og'atni qilasiz. Telefoningizni o'chirib qo'yishingizni yaxshi ko'radi otangiz. To'g'rimi? Televizorda, telefoningizni o'chirib qo'yib, ular bilan o'tirishingizni xohlaydi otangiz. Mana shu narsadan man qilma ularni deydi. Endi farzand ota-onani oldida o'zini xokisor tutishligi. U o'zini xohishi bilan bo'lish kerak, roziligi bilan va muhabbati bilan bo'lish kerak. O'zi yaxshi ko'rib, o'zi xokisor bo'lsin ota-onani oldida. Chunki o'zi xohlamasdan xokisor bo'lish ham mumkin inson. Bir odamdan bir narsa undirishlik uchun uni oldida kamtar turasiz. Biror bir musibatdan qutulishlik uchun shu boyagi zolimni oldida xokisor turasiz. Chunki bir maqsadga yetish uchun bu xokisorligingiz. Maqsadga yetgandan keyin u xokisorlikdan asorat ham qolmaydi. Ammo ota-ona bilan qilinayotgan muomalada xokisorlik o'zimizni muhabbatimiz bilan bo'lish kerak. O'zimizni xohishimiz bilan. Odamlarning oldiga chiqqanda qattiq gapirmaymiz otamizga. Ha, odamlarning oldida nima bo'ladi u? Uyat bo'ladi. Ammo yolg'iz qolgandachi? Mana avvalgi darsimizda aytdik, Imom Muslimdan keltirilgan hadis, Abu Hurayra roziyallohu anhudan, qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallama, la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihi fayu'tiqahu. Siz farzand sifatida, biz farzand sifatida otamizga har qancha yaxshilik qilmaylik, haqqini ado qila olmaymiz. 10 marta hajga jo'natgan bo'lsak ham, 20 marta mashina mindirib qo'ygan bo'lsak ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Otasini mamluk holda topib, qul holda topib, sotib olib, ozod qilgandan keyingina farzand otani haqqini ado qila oladi. Yo'qmi bu narsa? Demak, haqqini ado qila olmaymiz aka. Har qancha murojaat qilayotgan farzand bo'lmaydik. Va qur robbirhamhuma. Parvardigoro u ikkisiga rahim shafqat qiling. Tirigida ham
vafotidan keyin ham duo qilinishlik kerak bo'ladi. Senga bergan tarbiyasi uchun, seni o'stirganligi uchun. Shuning uchun o'z-o'zidan ma'lum bo'ladi shu yerdan birodarlar, ota farzandga qanchalar tarbiyani zo'r bergan bo'lsa, demak shu otani farzand ustidagi haqqi ham zo'r bo'ladi. Demak, ota-onani o'zining farzandiga bergan tarbiyasi qanchalar ulkan bo'lsa, haqqi ham shunchalar ulkan bo'ladi. Endi xuddi ota-onani tarbiya bergan farzandiga haqqi bo'lgandek, bir farzandni dindor, diyonatlik, iymonlik, taqvoli bo'lib ulg'oyishiga sabab bo'lgan kishilar ham haqdor bo'ladi ustida. Kimlari? Ustozlari. Chunki otasi bera olmagan tarbiyani shu ustozi bergan bo'ladi. Eskilarda gapi bor. Ustoz otangdan ulug'. Robbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu solihin fa innahu kana lil awabin ghafura. Ey insonlar, Parvardigoringiz dillaringizdagi sirlaringizni juda yaxshi bilguvchidir. Agar sizlar solih bo'lsangizlar, Alloh tavba qiluvchilarni mag'firat qiluvchi bo'lgan zotdir. Ya'ni qalbimiz ba'zida gunoh ma'siyatga moyil bo'lib qoladi. Ichimizda nima o'tayotganligini Robbimiz biladi, o'zimiz bilamiz. Bundan qanday tavba qilamiz? In takunu solihina, ya'ni agar sizlar solih bo'lsanglar, ya'ni ota-onalarga yaxshilik qilishlikda solih bo'ladigan bo'lsanglar, maqsadinglar bundan Allohning roziligi bo'lsa, qalbingizdagi eng katta maqsad Allohning roziligi bo'ladigan bo'lsa, ba'zida qalbingiz Alloh tomonidan burilib boshqa tomonlarga moyil bo'lib qolayotgan joyida Alloh taolo kechirib qo'yaradi shu joyini. Chunki insonmiz, tabiatimiz xato xil bo'lib turadi. Ko'nimiz u yoqqa tortib turadi, bu yoqqa tortib turadi. Shunga gunohkor bo'lmaymiz, shuni Alloh taolo kechiradi. Agar solih bo'ladigan bo'lsak. Farzand. Otasi uni dunyoga kelishiga sabab bo'ldi. Onasi yuvib tarab katta qildi, o'qitdi, maktabda, jamiyada o'qitdi, tabib bo'ldi. Tabibni tabib bo'yunga qadar hamma mehnati otaning zimmasida bo'ldi. Endi bu farzand tabib bo'lgandan keyingi otasiga qilayotgan muomalasini ko'ring. Qishloqdan keladi otasi, o'g'lining ishxonasiga boradi, ota boradi, istab. Palonchi kelib so'rayapti, sizni dadangizmish, deb sekretar aytadi. Turib tursin deydi. Nima yo'naqa deydi? Chunki qishloqdan kelganda otasi kiyinishi qishloqcha, o'zini tutishi qishloqcha, yonidagi kollegalarini oldida, yonidagi hamkasblarini oldida otasini bu ahvolda ko'rsatishlikdan uyaladi. Ey dada, o'tirib turmaysizmi? Xijolat qilib meni. Borardim, kelganingizni qarang menga. Ustingizni qarang. Bosh shunaqalar. Bor shuna qalar. Ana Yusuf alayhissalom Misrda katta ulkan mamlakatga vazirga aylandi. Ota-onasi sahrodan kelganda qanday kutib oldi ularni? G'oyatda izzat-ikrom bilan, olqishlash bilan, ochiqcharo bilan va quvonch bilan, xursandchilik bilan, faxr bilan kutib oldi. Ey yigit, oting xunidir, kiyimi chataqdir, no seni oting. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَى إِلَيْهِ أَبَوَيْهِ Endi qachonki manzilga yetib kelishi, Yusufning huzuriga chodirga kirganlarida u o'zini ota-onasini quchog'iga otdi va inshaalloh Misrga tinch omon kiringlar dedi. Keyin Misrga kirib Yusufning saroyiga kirganlardan so'ng u ota-onasini o'zining taxtiga chiqardi. Vazirni o'tiradigan kreslasiga o'tkizdi. Kimni? Qishloqdan kelgan, sahrodan kelgan otasini. Yusuf alayhissalom xulqi qadayu, agar noqobil bo'lsa sizni qilayotgan fe'lingiz qayoqda. Sahrodan kelgan otasidan uyalmadi. Sahrodan kelgan sahroy otasining kiyimidan uyalmadi. Eng oliy maqomga o'tkazdi. O'zi o'sha maqomga, o'sha martabaga yetkazgan avvalambor Alloh taolaning fazli, undan keyin shu ota-onani mehnati. Yemay yedirdi, kiyimay kiydirdi. Onani o'zining bolasini haqiga qilgan duosi ijobat oldi. Garchi bola namozda turib bo'lsa ham onasi chaqirganda labbay demadi, ona qarg'odi, onaning duosi ijobat oldi.
Gerçi farzand solih taqvolik kishi juraj bo'lsa ham onasini qilgan qarg'ishi unga o'tdi. Bu darslarni alohida dars qilib o'tganmiz, lekin uni kelganda keltirib o'tamiz. Imom Buxoriy va Muslimdan keltiriladi Abu Hurayra roziyallohu anhudan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun. Isa ibn Maryam va sohibu Juraj." Beshikda turib faqat 3ta chaqaloq gapirgan. Bittasi Iso ibn Maryam, ikkinchisi Jurajning sohibi, uchinchisi ashobul uqtuddagi chaqaloq. Juraj taqvoli obid kishi edi. O'zini savmasi ibodatxonasi bor edi, borib tun kuni ibodatda edi. Taqvoli solih inson. Bir kuni namozda turganida, nafil namozda turganida onasi kelib, "Ey Juraj" deb chaqirdi. Juraj ikkilandi. "Labbay desammikin? Yo namozim davom etsam, etkazaversammikin?" "Parvardigor, namozim, onam" dedi. Ikkilandi, ona ketdi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin onasi kelib turib, yana "Ey Juraj" dedi. Yana ikkilandi. "Onam, namozim, nima qilsammikin?" dedi. Ona ketdi. Namozda turibdi. Uchinchi marta kelib, "Ey Juraj" javob bermadi. Namozda turib javob bermadi. So'ngra onasi undan norozi bo'lib uni qarg'adi. "Parvardigor, uni fohishalarning yuzlariga qaramasidan avval o'ldirmagin" dedi. Banu Isroil Jurayjni uni ibodatini zikr qilishdi. Bu Banu Isroildan edi. Shunda ularning oldida bir chiroyli bag'iy ayol bor edi, fohisha. U aytdi: "Agar xolasanglar, men Jurayjni sizlar uchun fitnalantirib beraman." U fohisha Jurayjni oldiga keldi, o'ziga oro berib, u yoqdan o'tdi, bu yoqdan o'tdi. Juraj haqiqatan taqvoli inson edi. Unga parvo qilmadi, qaramadi. Uni savmasidan nariga bordida bir cho'ponga o'zidan imkon berdi. Zino qildi. So'ngra homilador bo'lganidan keyin tug'dida tuhmat qilib, "Bu bola Jurajdan" dedi. Qavm Jurajni oldiga kelib, uni ana shu savmasidan chiqarib olib rosa urishdi. Savmasini buzib tashlashdi. "Ey, nima qilyapsizlar? Meni nimaga uryapsizlar? Sen bag'iy bilan zino qilding. U tug'di. Sen bizni yolg'on taqvoyim bilan aldayotgan ekansan." Shunda haligi Juraj "Bola qani?" dedi. Tug'ilgan bola. Olib kelishdi. "Meni usolimni qo'ylar, namoz o'qidi." So'ngra duo qildi Robbisiga. Bolani qorniga Juraj qo'lini qo'yib turib, "Ey bola" dedi. "Seni otang kim?" dedi. Shunda Alloh taoloning bir unga ko'rsatgan karomati yuz berdi. Bola aytdi: "Falonchi cho'pon" dedi. Va tildan qoldi. Shunda Jurajni urib, hozir savmasini buzib tashlagan qavmi endi kelib kechirim so'rab, qo'llarini o'pib, yuzlariga surtishni boshlashdi. "Endi biz senga savmeni oltindan qilib beramiz. Allohga shunaqa yaqin banda ekansan. Loydan bo'lgan avvalgi holatiga keltirib beringlar" dedi. Yana bir rivoyatda savmasini oldiga qaytib kelganida kuldi. Odamlar "Nimaga kulding?" deb so'rashdi. "Onamni qilgan menga duo ibodatidan kuldim" dedi. Birodalar, nafil namozda turgan bola onasi chaqirganda labbay deb javob qilishlik kerak bo'ladi. Chunki onani xizmatda turishlik vojib bo'lsa, nafil namoz nafilidir. Shuning uchun ota-onasiga sunnatga amal qilyapman, dinga xizmat qilyapman degan da'vo bilan qattiq gapirayotgan, ota-onasini norozi qilib qo'yayotgan, taqvo qilyapman deb ukalar yaxshilab bilib olinglar. Agar siz farz namozda turgan bo'lsangiz, namozda o'qiysiz, tezroq o'qib labbay deysiz. Agar nafil namoz o'qiyotgan bo'lsa, chaqiradigan bo'lsa, namozini buzishligi to'g'ri bo'ladi deydi ulamolar. Qarang, bu taqvoli bandachi, u haligi to'g'ri kelgan qalang Hasanga farzand emas edi bu. Taqvoli edi, ammo onasi norozi bo'lib qarg'odi, qarg'ishi o'tdi. Namozini yengil tugatib, chaqirg'iga labbay deb javob berishi to'g'riroq bo'lar edi. Farzand ota-onasini qachon dilini ortib qo'yganligini bilmaydi. Qaysi ishidan norozi bo'lib qo'yganligini bilmaydi. Qachon oq bo'lib qo'yganligini bilmaydi. Va natijada hayotida bironta bir yaxshi kun ko'rmayotganligiga guvoh bo'lasiz. Xayr ihsonlarni qiladi, jamoatdan duo oladi. Ammo buni boshiga kelayotgan musibatlar ota-onasiga oq bo'lganligi uchun kelayotganligini o'ylab ham ko'rmaydi. Uyingda turibdi birodar, onang bilan otang senga eng duosi kerak bo'lgan odamlar.
Bu cemaat turaradı, o teneyi ötüp etkenden keynem. Ama onlar ketip oladı. Hazır, ata analadı, çıkaysa namazını buz demedi buradalar. Namaz okuyken bazı inlemek yeterdi. Hiç kaçan karga mıydı? Ama şuna kadar basayan farzantlar, ata anaları ki yeterli bir çıralı münasebeti kılalmıydı. Validelere ki ah buluş sebepleri, kança adamların başları ki musibet yağır yatıp da, lakin buna asıl sebebi, ata anası ki ah bugene yinulat bilişmiydi. Akulu kavli hada, ve astagfirullah li ve lekum, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.